tortadi. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana Limon TV ustalari bizga chiroyli kamin pechkan qurishib berdi. Biz zakaz qildik internet orqali. Bugun kelishib bir kunda xohlasa chiroyli qilib bitirishdi. Ustalarga rahmat. Ishlari zo'r. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Xudo xohlasa chiroyli uyimizni xudo xohlasa qishda maza qilib o'tiramiz. Shu rahmat ustalar. Salomat bo'linglar. Ishlaringlar omon.